Açma hazır mı uzun mu yaşlı skeletman? Yani umman şu kadar geldi ki gün hakkında yapardı yani bu sek şu payet geçe. Ben yu payetimde yardımcılarım tamamına amar yaşlıyan işten cüdeyim memnunman. Çünkü görüşüm mümkün ki futbolcuların tayar geldi giden ulla cüdeyim yaşlı halatta. Uş bu yığın devamında biz birinci nöbette futbolcularga juda ehtiyot bo'lishimiz kerak çünkü birinci nöbette ularning jismoniy holatini inobatga olishimiz kerak bu mavsum boshi bo'lgani uchun iloji boricha yaxshi holatda olib kelishimiz zarur bo'ladi. İkinci tomondan esa biz kerakli uchrashuvlarni ham o'tkazishimiz kerak bo'ladi va ushbu ikkita narsani jismoniy holati hamda yetarli shu mavsum boshidagi o'yin amaliyotini bergan holda menimcha biz hozir to'g'ri yo'lda ketyapmiz deb o'ylayman va men to'liq qoniqyapman hozirgi tayyorgarlik yig'indan. O'rtoqli o'yinlarga kelsak, o'sha tanlangan raqiblarni o'yin uslubi bizni jamoa potensialini ochishga qanchalik yordam beradi? Honestly, regarding myself, I don't care about the friendly matches. As I said, this time now it's umumiy qilib aytadigan bo'lsak, hozirgi kunda ushbu o'rtoqlik uchrashuvidagi raqiblar haqida juda ham bir qanaqadir bosh qotirish kerak emas deb hisoblayman. Bu juda ham bir muhim narsa emas hozirgi tayyorgarlik bosqichida, chunki men boya ham aytib o'tdim, bu birinchi navbatda hozir bizani o'yinchilarning jismoniy holati birinchi o'ringa chiqqan. Shu sababli biz juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ba'zi o'yinchilar ko'proq charchangan, ba'zilar kamroq, kimdir yaxshiroq holatda, kimdir yomonroq holatda. O'shaning uchun biz hozir birinchi navbatda tayyorgarlikka e'tibor qaratganmiz. Bu yerda natija qandaydir jamoalarga qarshi kuchli o'yin ko'rsatish buni ahamiyati yo'q. Buni biz keyinchalik rasmiy o'yinlarda ko'rishimiz kerak bo'ladi. Hozir eng asosiysi ular yaxshi holatda mana shu yig'indan keyin klublarga ham yetib borish kerak bo'ladi. Va bundan tashqari o'yinchilar hozir bir jamoa sifatida shakllanishi, ularni bir-biri bilan yashashi, kundalik hayot tarzi mana shu narsalarni shakllantirishimiz kerak. Hozircha hech qanday muammo yo'q. Albatta ba'zi bir COVID bilan bog'liq muammolar va o'yinchilar bilan bog'liq ba'zi bir kichkina muammolarni aytmasak, men juda ham hammasidan mamnunman. Rahmat aytdim. Thanks a lot for the interview. Sağ olun.